Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hindistonning betakror aktrisalaridan biri Priti Zinta haqida deyarli ishonchli ma'lumot yo'q. Uni odatda yengiltaklikda ayblab, tez-tez muhokama qilib turishadi. Aktrisa turmushga chiqmagunicha boshidan qanday kunlarni o'tkazganini bilasizmi? Priti Zinta 1975-yil 31-yanvarda Rohru shahrida tavallud topgan. Uning otasi harbiy, onasi uy bekasi bo'lgan. Priti 13 yoshligida otasi avtohalokatda olamdan o'tadi, onasi esa to'shakka mixlanib qoladi. Priti 18 yoshida ingliz tili bo'yicha kollejga kirib, uni a'lo baholarga bitiradi. Shuningdek, u kriminal psixologiyani ham o'rgangan. Priti birinchi marta 1997-yilda Bir qarashda muhabbat filmida suratga tushgan. Priti Zintaning shaxsiy hayoti haqida bir qancha mishmishlar yuradi. Jamoat uni rejissor Shekhar Kapoor bilan uchrashib yurganiga salbiy fikr bildirgan. Shekharning xotini bilan ajrashishida ham aktrisani ayblashadi. So'ng aktrisa bir muddat kriket komandasi kapitani Yuvrajay Singh bilan munosabat qurishga harakat qiladi. Yuvrajayning komanda kapitani bo'lishiga Pritining o'zi yordam beradi. Priti bu komandaning egalaridan biri, ammo juftlik yaqin orada ajrashib ketadi. 5 yil mobaynida Priti tadbirkor Nez Vadiya bilan aloqada bo'ladi. 2016-yil aktrisa amerikalik moliyaviy maslahatchi Tijin Gudenoga turmushga chiqdi. To'y Los-Anjeles yaqinida bo'lib o'tdi. Shundan so'ng aktrisa ijodiy karyerasini to'xtatdi. Hozircha shular, kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.